Hadicha savdogarligiga vakil bo'lib Shom safarga chiqqanlari. Hazrati Hadicha arab xotinlari ichida ortiq aqllik, zirak, chechanliklari ziyoda bo'lganlikdan o'z fahm farosatlari bilan payg'ambarimiz boshlarida shundoq bir ulug' davlat borligini burundanoq sezib yurar edi. Shuning uchun turli bahonalar bilan yaqinlashib, shul zotning nikohiga kirish yo'lini izlar edi. O'zlari bo'lsa, Quraysh qabilasi ichida hasab nasablik, husni jamolda chiroylik, urug' aymoqlari oldida obro'lik, boy xotin bo'lib, burungi eri o'lib tul o'ltirgan edi. Quraysh qabilasi sayyidlardan bir qancha sovchi kelib so'rovchilar bo'lsa ham, alardan hech birovni qabul qilmagan edi. Makka shahrining atoqli boylari qatorida qishda Yaman viloyatiga, yozda Shom shahriga savdo tijoratlari yil sayin yurib turmoqda edi. Bir kuni Hazrati Hadicha payg'ambarimizga kishi yuborib aytdikim, Muhammad bo'lsa menim oldimda ko'p hurmatli yigitdir. Men uni bek, ishonimli kishi deb bilurman. Tijorat uchun Shom shahriga yubormoqchi bo'lib, bir qancha mol tayyorladim. Agar xohlar ekan, bu tijorat ishiga boshchi bo'lib borib kelsin. Foydasiga teng sherik bo'lurmiz. Keyinchalik mendan ko'p yaxshiliklar ko'rgay, dedi. Payg'ambarimiz bu so'zni Hazrati Hadichadan eshitgan so'ngida amakilari Abu Tolib qoshiga kelib, andin maslahat so'radilar. Abu Tolib ham bu safardagi tijoratdan ko'p foyda chiqishini chog'lab, borishlariga maslahat berdi. Hazrati Hadicha bu so'zni angladi ersa, ko'p xursand bo'lib, Maysara degan qulini yo'lda xizmat qilish uchun hamroh qilib qo'shdi. Va ham payg'ambarimiz haqida nima sirlar ko'rsa, yo'llarda qandoq voqealar o'tsa, payqab yurishiga buyurdi. Shuning bilan payg'ambarimiz Hadichaning mollarini olib, Shom karvonlari bilan yo'lga chiqdilar. Bu safarda Abu Bakr Siddiq ham birga edi. Payg'ambarimiz bilan oralarda yoshliklardan tortib do'stlik aloqalari bor edi. Ikkovlari bir tuyaga mingashdilar. Tuyaga minishlari bilan yana bir parcha oq bulut tepalarda soya tashlab turdi. Safar tamom bo'lguncha kun issig'ida ustlaridan shu bulut sira ajramadi. Abu Bakr Siddiq va Maysara bu sirni ochiq ko'rdilar. Karvonlar manzildan manzilga ko'chib, bir necha kun yurishib, Shom viloyatiga keldilar. Payg'ambarimiz 12 yoshlarda amakilari Abu Tolib bilan kelgan safarlarda ko'rishgan Buxayro rohibning savmasiga karvon yaqinlashdi. Ul rohib bir necha yillar ilgari o'lib ketib, o'rniga Nasturo degan rohib kelib o'ltirgan edi. Bu ham Tavrot, Injil kitoblarida payg'ambarimiz sifatlarini ko'rib, oxir zamon payg'ambarining chiqar vaqti yaqinlashdi, Shom safariga chiqib, shu yo'ldan o'tguvchidir. Aning jamolini ko'rarmanmu degan umid bilan Savma tomidan ko'z tutib Madina tarafiga boqib turardi. Bir kuni shul tarafdan karvon qorasi ko'rindi. Alar ichida ustiga bir parcha bulut soya solib turgan payg'ambarimizga ko'zi tushdi. Karvon ahli Savma oldiga kelib tushdilar. Payg'ambarimiz ersa, Savma yaqinidagi bir tub daraxt soyasida o'ltirdilar. Rohib kelib Payg'ambarimizga uzundan uzun tikilib qarab turdi. Bu kishi kim bo'lur? Deb Maysara quldan so'radi. Undan javobini anglab, kitobda ko'rgan sifatlariga to'g'ri topdi. So'ngra Maysarani bir chetga tortib, unga payg'ambarimiz to'g'rilarda ko'p sirlarni aytdi. Va ham Shom shahriga kirmasga maslahat berdi. U joyda yahudiylardan dushmanlar kutib turmoqdadir. Ulardan ziyon zahmat yetmasin, dedi. Bu to'g'rida payg'ambarimizning o'zlari bilan ham biroz so'zlashdi. Mana shu rohib so'zi sabab bo'lib, payg'ambarimiz Shom shahriga kirmasdan shu joyda mollarni ko'p yaxshi bahoda sotib qaytdilar. Endi so'zdan so'z chiqar degandek, bu kitob yozguvchi Alixon To'ra, Shokirxon To'ra otamiz marhum bilan 17 yoshimda
Tarih hijrat 1319, milodiy 1902 yili haj safarga chiqdik. Toshkentdan poyezga tushib, Kaspiy dengiz osha Kavkaziya orqali Botum bilan Qora dengizga kirib, Istanbulga yetdik. Ul zamonda Sulton Abdulhamidxon hazratlari xalifa edilar. Bu joydan O'rta dengiz orqali yurib, Bayrut shahriga keldik. Undan poyez bilan 9 soatda Shom sharifga keldik. Eng avval Bani Umayya jomeida Hazrati Yahyo payg'ambar qabrini ziyorat qildik. Boshqa ko'p ziyorat joylar bor ekan. Alardan bo'shagan so'ngida shahardan anchagina chetroq joyda bir qishloqqa bordik. U qishloqni Qadamun Nabiy deb atar ekanlar. Unda bir masjidga kirdik. Masjid ichida tokcha ustida bir dona katta tosh turibdi. Mana shu tosh uzasida bosilgan bir inson izini ko'rib ziyorat qildik. Bizni boshlab kelgan odam aytdikim, payg'ambarimiz yigitlik vaqtlarida Hazrati Xadichaning mollari bilan tijorat uchun Shom shahriga kelgan ekanlar. Shu joyda ko'rishgan Nastura rohib so'zi bilan shahar ichiga kirmasdan shu yerdan qaytgan ekanlar. Mana shu tosh ustiga mo'jiza bo'lib, oyoqlarining izi tushgan, dedi. Bu zamonda butun Shom viloyati, arablar mamlakati Sulton Abdulhamidxon xalifaga qarar edi. Hozirgi tarix hijriy 1371 yil bo'lib, shul orada 52 yil o'tib tur. Inson umri o'tar, yozgan so'zlari qolar degani shul ekan. Endi boshqalar o'tgandek biz ham dunyodan o'tib ketsak, bizning avlod nasllarimizga bu yozgan so'zlarimiz yodgor bo'lsin. Buni o'qigan chog'larda biz g'aribni ko'ngillariga keltirib, bir kalima Qur'on bilan duoda yod qilib, ruhimni shod qilgaylar. Alloh taolo alarning har ikki dunyoligini obod qilg'ay. Amin. Yana o'z so'zimizga kelaylik. Quraysh karvoni Shom tuprog'idan chiqib, manzildan manzilga ko'chib, salomat Makka shahriga yetdilar. Makka xalqi karvon xabarini anglashib, to'sib chiqishdi. Onamiz Hazrati Xadicha ham shu chaqda bir necha xotinlar bilan tom uzasiga chiqib qarab turgan edilar. Yiroqdan kelayotgan karvon ichida payg'ambarimizga ko'zi tushdi. Bosh ustilarida bulutdek soya solib turgan bir juft qush ko'rindi. Haqiqatda esa u ko'ringan qushlar ikki farishta edi. Angachalik Maysara qul ham yetib keldi. Sihat salomatlikni bildirgandan keyin bu uzun yo'lda payg'ambarimizdan ko'rgan barcha sirlarni, bir necha karomat mo'jizalarini onamiz Xadichaga birin-ketin bayon qilib berdi. Buni eshitgan so'ngida payg'ambarimizga ixlos muhabbatlari, zavq-shavqlari ilgarigidan yana ortiqroq bo'ldi. Va ham payg'ambarimizning bu safardagi tijoratlarda boshqa kishilardan ortiqroq foyda chiqqanidan Hazrati Xadicha ko'p suyundilar.